ketyapti. Murojaatlarni yopguncha daraxtlarni sug'orish kerak. Haqiqatan ham qiynalyapsizlarmi? Haqiqatda qiynalyapmiz. Mahallani umuman ishi yo'q. Suv bormi, yo'qmi? Daraxtlar quriyaptimi, qurmayapti. Xonadonda, mahallada ayniqsa hurmatli mahalla raislari, men ishongan, men hurmat qilgan mahalla raislarim mana shunga jonkuyar bo'lishlari kerak. Kelgan yo'q. Mana bizni podyezdda chinor qurida. Aha. Mana chinor qurib, har kuni kelishib turishyapti. Shahar hokimimi, boshqasimi ulardan berolmaymiz. Buni respublika chiqarish. Ko'rib turganingiz haqiqatan ham qurib ketgan daraxtlar. Hurmatli O'zbekiston Respublikasi prezidentimiz aytib o'tayotgan yashil makonni bu Navbahor mahalla fuqarolar yig'inidan topish amri mahol. Aksincha, faqatgina mana bunday qurib ketayotgan daraxtlarni ko'rishimiz mumkin. Bu qurib ketayotgan daraxtlarni bargini olib, ezib, bunday qilib tashlasangiz, qaysidir mas'ullarni va'dalari tushishi mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Sizlar bilan men Farruh Abdullayev. Aynan qurigan daraxtlar haqidagi mavzular, yashil makon haqidagi prezidentimizning minbarda turib aytib o'tgan gaplarni eslashimiz bejiz emas. Bu video murojaat tegishli mas'ullarimizga yetib borarmikin? Ko'rishingiz mumkin, Navbahor mahalla fuqarolar yig'inida berilgan va'dalar va qurib ketayotgan daraxtlar, chinor daraxtlari va yashil makon dasturlari haqiqatan ham yashil makon prezidentimiz aytib o'tgan, o'sha minbarda aytib o'tgan holatlari yuzasidan ham yashil makon dasturlari ham tashkillangan, lekin u yerda 20-30 ga yaqin gilos daraxtlari ekilgan va o'sha pomidorlar ekilib harakat qilinyapti, lekin qurib ketayotgan holatlarni ko'rishlari mas'ullar Navbahor mahalla fuqarolar yig'iniga ham e'tibor berganlar. Xususlikdan daraxtlarimiz ketmoqda. Hormanglar. Shodlik Fayz MCHdan sizlar-a? Bu daraxtlarni quriganlarini nimalar shipiryapsizlar? Sug'orasizlarmi? Suv bormi? Suv yo'q-a umuman. Qanchadan beri ishlayapsiz bu yerda? Mana 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi. 1 yildan beri sug'oryapsizlarmi? Suv bermayapti davlat. Davlat suv bermayapti, to'g'rimi? Suv yo'q-a? Hurmatli mas'uliyatsiz mas'ullar, murojaatlarda arizalarni yopguncha mana bu arqamda ko'rib turgan daraxtlaringga rahmlaring kelsin. Mana qurib ketyapti. Murojaatlarni yopguncha daraxtlarni sug'orish kerak. Assalomu alaykum. Hormanglar akalar, yaxshimisizlar, tuzingmisizlar? Sug'oryapsizlarmi akalar? Mana sug'oradi. Suv yo'q, suv. Suv yo'q, daraxtlar hammasi quriyapti mana. Mana shu masalada qo'shnilar taniysizlar, Farruhjon men Abdullayevman, ijtimoiy tarmoq blogeriman. Yaxshi taniysizlar. Sizlar bilan bo'layotgan suhbatni ijtimoiy tarmoqlarga qo'ymoqchiman. Men hozir mana ko'ryapsizlar, abitda mana shu kun issiq bo'lsa ham mana shu qurigan daraxtlarni videoga olib, mas'ullarimizga, prezidentimizga yetkazish maqsadida men video kadr yig'ib yuribman. Ana hozirgi momentda sizlarni ham ko'rib qoldim. Aynan mana shu masalada to'planib turgan ekansizlar, daraxtlar sug'orish masalasida. Prezidentimizga, tegishli mas'ullarimizga, shahar viloyat hokimlarimizga nima murojaat bildirasizlar? Suvsizlikdan haqiqatan ham qiynalyapsizlarmi? Haqiqatda qiynalyapmiz. Mahallani umuman ishi yo'q. Suv bormi, yo'qmi? Daraxtlar quriyaptimi, qurmayaptimi? Hamma yo'q rasvo, hamma yo'q sarg'ayapti, qarang. Daraxt tirik turgan daraxtlar quriyapti. Mahallani umuman ishi yo'q. Men rais bo'lib saylansam suv olib kelaman deb va'da bergan raisimiz. Mana olib kelgani. Qanaqa mahalla raisi u? Ya'ni Navbahor mahalla fuqarolar yig'ini shunaqa deb va'da bergandi. Shunaqa va'da bergan. Qani suv olib kelgani? Suv olib kelgan yo'q. Mana bizni podyezdda chinor qurida. Aha. Mana chinor qurib, har kuni kelishib turishyapti. Archalar quryapti, archalar. Aka, necha yildan beri mana shu yerda yashaysiz? Men 25 yildan beri yashayman. Necha yildan beri aynan mana shu Navbahor mahallasida suv yo'qligi masalasi qiyinchiliklari qiynab keladi?
2-3 yil oldu, ancha qiyin bo'lib qoldi. Bu kuni o'zim borib mana uchovimiz ochdik. Olib kelolmadik, yo'lni ochib olishyapti. Ularga osonda. Ochib olish baqa kelmayapti. Ya'ni 2-3 yildan beri mana shu suvsizlikda Navbahor MFA fuqarolari qiyinchilikda, ya'ni mana shu daraxtlar o'zi qurib ketayotganligi holatlariga duch kelyapsizlar. Bu masalada achinyapsizlar, qayg'uryapsizlar-da, to'g'rimi? Shuni mas'ullardan nima so'rab qolasizlar? Mas'ullardan so'raymiz. Bizni viloyatdagi shahar hokimimi, boshqasimi ulardan bera olmaydi. Buni respublika chiqarish kerak. Respublika bilsin buni. Respublika prezidentimiz aytgan kongressida daraxt ekkan, u daraxt ko'kartir deyapti. Daraxtga quritma, kesma, ko'chirma deyapti. Daraxt ekyapsizlarmi? Ekkan joyda ekdi, u ekkan joylardan qurib qolyapti suv yo'q. Ya'ni ekkanlaring bilan qurib qolyapti, to'g'ri. Mana ekkan. Mana bodom o'zi quriyapti uni. Shuni respublika chiqarish kerak. Quribdan u daraxt. Qarshiliklaring yo'qmi? Ijtimoiy tarmoqlarga qo'yamiz, mana shu narsani chiqaramiz. Mahalla komitetiga ham kattalar chora ko'rsin. Yashil makon nomiga emas, o'zimizni hayotimizni, o'zimizni nafas olishimiz, o'pkamizni tozaligi uchun qilsak, o'zimiz uchun kerak-ku, bu jamiyatimizga kerak, sog'lig'imizga kerak. Kerak bo'lsa g'ururimizga kerak, iftixorimizga kerak. Yashil makon millatimizga, mamlakatimizga, ertangi kunimizga kerak bu. Kimdir kelib bizni ekologiyamizni to'g'rilab bermaydi O'zbekistonda. Kimdir kelib turib mahallamizga, Orolni qurgan tubiga kelib daraxt ekib bermaydi hech qachon. Faqat va faqat temir intizom va o'zimizni mehnatimizni, tinimsiz, mashaqqatli mehnatimiz natijasida pirovard maqsadga erishamiz. Har bir xonadonda, mahallada, ayniqsa hurmatli mahalla raislari, men ishongan, men hurmat qilgan mahalla raislarim mana shunga jonkuyar bo'lishlari kerak. Har bir xonadon bir yilda 2 tagina tub daraxt eksin, xonadon. Har bir tashkilot 10 tagina har yil tub daraxt eksin, hamma o'rnak bo'lishi kerak. O'rnak. Jamiyatimizda hamma bunga befarq bo'lmash kerak. Shunday muhit yaratishimiz kerakki, daraxtga bo'lgan munosabat uyimizdan, xonadonimizdan, oilamizdan, nevaramizdan, farzandimizdan, jamiyatimizdan, mahallamizdan boshlasak, men o'ylayman, yutuq natija biz kutgandek bo'ladi.